Alaykum, do'stlar. Mana спаркаlarimiz bor. Kimga qanaqa свет ma'qul kerak bo'lsa, mana bu yerda sariq свет bor, yashil свет bor, qora свет bor, mana свет. Hamma свет lardan bor, jigarlar. Kimga kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Bu yerda брижбalar bor, водолазкаlar bor ikki xildasi. Keyin брижбаning ko'k светidan keyin asfalt, мокрый asfalt светdan bor, keyin брюкlar qora светidan bor. Mana bu yerlarda esa полный детский formalarimiz ham bor. Maykalar bor, mana полный, jigarlar, ko'rib baho berasizlar degan umiddamiz. Mana kurtkalarimiz, maykalar полный. Qo'rg'on tarafdan kelganlaringizda круговой bor. Qumsar taksilarning oldida, Qumsangirning taksilarning kamroq bu yoqqa burilib chapga qarasangiz, mana shu yerda yo'lning ustida. Bu yoqdan kelganlaringizda Jilko'l tarafdan keladi, bu yoqdan kelganlaringizda Qo'rg'on tarafdan kelasiz. Bemalol mana shu borlarimiz kelib olishlaringiz, xarid qilishlaringiz mumkin. Jonlaringiz omon bo'lsin va bizni kuzatib borishda davom eting. Bu hammasi sizlar uchun. Bemalol kelaverasizlar degan umiddamiz.